Hikoya qilishlaricha, bir ayol tushida bir odamni zaharli ilon chaqib o'ldirganini ko'rdi. Bu tush ayolni juda qo'rqitdi. Tong otgach, ayol o'sha tushida ko'rgan odamning uyiga borib, ko'rgan tushini uning o'ziga aytib berdi. Undan ehtiyot bo'lishni, hushyorroq bo'lib yurishni iltimos qildi. Ayol ketgach, haligi odam Alloh uchun 2 ta qo'y so'yib, sadaqa qilishni nazr qildi. Shoyat o'sha so'ygan qo'ylari sababli haligi qo'rqinchli tushning xataridan salomat bo'lsa. O'sha kuni kechga yaqin 2 ta qo'yni so'yib, qo'shnilar va qarindoshlarni uyiga chaqirdi. Ular uchun shohona ziyofat uyushtirdi. Hamma go'shtni tarqatib, o'zida qo'yning birgina oyog'i qoldi. Qalbini to'ldirgan qo'rquv, tinchini buzgan bezovtalik sababli o'zi hali taom va go'shtdan totib ko'rmagan edi. Boyagi oyoqni nonga o'radi-da, yeyish uchun endi og'ziga olib kelgan ham edi. Bir qari kampir qo'shnisi esiga tushib qoldi. U zaifligi va qariligi tufayli ziyofatga kela olmagan edi. Boyagi kishi o'zini malomat qilib, "Sen u kampirni esdan chiqaribsan. Mana shu oyoq uning nasibasi bo'ladi", dedi-da, tezda o'sha kampirning uyiga chopdi. Borib qo'y oyog'ini kampirga tutqazdi va bundan boshqa go'sht qolmaganini aytib, uzr so'radi. Qariya ayol bundan juda sevindi va go'shtni yeb, suyagini tashqariga uloqtirdi. O'sha kechasi haligi oyoq suyagidan kelayotgan yoqimli hidga bir ilon sudralib keldi va suyakda qolgan go'sht qoldiqlarini yeya boshladi. Bir payt suyakning bir uchli joyi ilonning bo'g'ziga tiqilib qoldi. Har qancha urinsa ham ilon undan qutula olmadi. Uning barcha urinishlari besamar ketdi. Suyak uning tomog'iga sanchilib qolgan edi. Ertasi kuni tong otgach, haligi odamning o'g'illari uylarining orqasida bir narsaning harakat qilganini va shitir-shitir qilgan ovozini eshitdilar. Otalariga buning xabarini yetkazdilar. Boyagi kishi darhol voqeaning tafsilotini bilish uchun uyning orqa tarafiga o'tdi. Qarasa bir ilon yerda tipirchilab yotibdi. Og'zida esa tiqilgan suyak. Darrov uni o'ldirdi va undan qutqargani uchun Allohga hamd va sanolar